Yam. Oh, mazza. İyi. O, ertalab bo'pti-ku. Oh, o, mazza qilib uxlabman lekin. Wow. Juda ham cho'tki mazza qilib uxladimki. Qani, onaga qarab olaylik-chi. O'sh, yaxshi. Ne chiqib ketibmiz? O, oynani ham artib qo'yish kerak. O, menimcha sizlar bilan salomlashdimmi? Manimcha yo'q. Hey yo, hamma salom do'stlar, sizlar bilan Windy Us. Do'stlar, yangi videorolikka xush kelibsizlar. Bugun biz mazza qilib, mana shu uyimda mazza qilib uxladim. Keyin uxlaganimda mazza qilib uxlayotgandim. Keyin ertalab tushib qarasam, so'rashinglar mumkin, nimaga uyingiz bunaqa bo'lib qoldi? To'g'ri, sizlar yo'qligingizda men ana u Kuznetsadagi uyimni sotib yubordim. O'rniga mana bu katta uy oldim. O'zi u kichkina edi. U ana Kuznetsa vashcha kichkina edi va mana bu yangi narsalar sotib oldim. Ancha pulim ketdi bularga ham. Qaranglar, bitta ovqat solib, mana bitta tovuq go'shtini yesanglar mazza qiladi. Keyin mana bitta Wi-Fi'imizni o'rnatganman, javon bor. Keyin mana u ana stream xona deb-ku, gamerlarning stoli mana qilib, meni yoqsa bo'ladi. Vashcha chotki mana u o'yinchoq creeper do'stlar, vashcha menga yoqyapti mana shu narsa. Bu oddiy o'yinchoq creeper deb o'ylamanglar. Mana bitta qo'limizni hozir birinchi qo'limizni yuvib olamiz. Oh, yaxshi. Bo'ldi, suv tejash kerak. Mana bitta tuxum qo'g'irib yesak ham bo'ladi do'stlar. Keyin maskara o'tgani ham bunday bo'shatib qo'ysak, ana ko'dilam, buni bunday qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Xo'sh, keyin mana u kabinetimizda ham narsalar bor do'stlar. Uncha dollarimiz qolmadi. Mana u narsalar vasha qimmat ekan. Keyin bitta svetlarni biz boshqara olamiz do'stlar. Vasha chotki bular ham shuni bularda men 700 ta obunachi yig'ganim uchun oldim. Men juda ham xursand bo'ldim 700 ta yig'ib qo'yganimiz uchun. Meni xursand qildinglar vasha chotki. Ana bitta yopsak. Xo'sh. Keyin do'stlar bu yerda mana qaranglar, mana bu qaranglar. Oh. Eshitdinglarmi do'stlar? Ko'rdinglarmi? Vashu udar narsalar qilgan mana u eshikni qo'ng'irog'i kelgan. Endi do'stlar, bizni eshigimiz taqillatib emas. Aynan mana shu qo'ng'irog'imiz chalib bizni chaqirishlari mumkin. Vashu udar. Va bu narsalarni ham juda ham qimmatga sotib olganman. Vashu udarning narsalari. Xo'sh, yetinglar, menimcha uyqudan turishgan. Endi stop. Nima? Stop bu. Nimaga bular almazdan bo'lib qolgan? Ibeheim hozir so'raymiz, Jitel'dan so'rash kerak. Qani, yugur. Qalaysan Jitel, yaxshimisan? O, qalaysan. Ana u xabaring yo'q mana u fermalarimiz, ya ferma deb, polizlarimiz qayerga ketyapsan? Ya bo'pti. Mana shu sotuvchidan so'raganim yaxshi. Ya. Qalaysiz, yaxshimisiz? O, yaxshi, qalaysan? Ana nima edi? Nimaga mana polizlarimiz, polizlarimiz nimaga almasdan bo'lib qolgan? Tushunishim bo'yicha qishlog'imizga boy keluvdi-yu. Ha, to'g'ri. O'sha boy seni mana shu seni xafa bo'lib qopti. Keyin bizni polizlarimizni olmasdan qilib o'ziniki qilib oldi. Nima? Uni nima haqqi bor? Uni qanday qilib sotib oldi? Merdan sotib oldi. Voy yaramas. Maras. Va mayli, senga rahmat Jitel. Oh, bizni biznesimiz ham sindi. Biznes emas u. Bizni polizimiz qani, polizimiz. Qani. Oy, yo'q. Bizni fermamiz ham mana qilib nima edi? Biznikini ham o'zlashtirib olibdi boy maras. Iflos. Mana o'sha eski uyim, mana Orifjon degan jetelga sotib olganman. Hozir eshikni ochsak, yo'q, eshik qulf ekan. Mana ocha olmaymiz. Qan boy yaramas. O'sha uni yomon ko'rib ketyapman o'zi. Stop. Ana u nima? Stop. Mashina do'stlar. Mashina. Qan buraylik. O, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh ekan, nima gap? Yaxshi. Nimaga mana bu mashinani sotyapsizmi? Albatta sotyapman. Sir bo'lmasa narxi qancha buni?
uçtak izumrut ke satıp varamam. Neme uçtak izumrut mayli mayli anaqa nima edi minib ko'rsam maylimi jitcha. Ha mayli. Bo'ldi bo'ldi yaxshi. Qani qani bismillahirrohmanirrohim. O vashi udaru bu. Vashi qani haydab ko'raylikchi. Oh my god. Vashi chotki ketar ekan. O'zim sekin yuryapman chunki buni urib yuborishim mumkin, keyin baloga qolmay yana. Mana qani mashinaga to'xtab qo'yamiz. O'g'irlab ketmaymiz baribir. Qani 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 bismillahirrohmanirrohim. Bo'ldi. Bo'ldi aka, vashi chotki ekan. Xudo xolasa mashinani sotib olaman. Ha mayli, kelo bo'pti. Ha mayli. Xo'p, unda qana qilib sotib olishni bilmayman. Qana qilib pul olsam bo'lmay, pul olishim kerak. Vashi qattan pul olsam ekan, ey bitta. Anaqa xo'sh, nima qilsam bo'ladi? Minitta boyni uyi, boy uyini o'zi remont qilib qo'yibdi, qaranglar, oynalari ham boshqacha. Vashi chotki qimmat narsalar sotib olyapman. Mana u esinglarda bo'lsa, ana u qurudik shu uyni, uy debman teatrni, vashi jetelar uchun o'shgan. Stop. Ana u uy nima? Borib ko'rish kerak. Vashi qishlog'imizda yangi narsalar paydo bo'lyaptimi? Qani-qani-qani. Go go go. Go, yuguramiz, yuguramiz. O, bu bo'mishku. Vashi, o, qalaysiz, yaxshimisiz? O, Vindi us, qalaysan, yaxshimisan? Aha, yaxshi chotki. Bo'mish nimaga bu? Vashi, uyda ham kuchaytirib yuboribsiz, qo'ylar ham, qo'ylaringiz ham bor ekan, vashi. Qo'ylar sizniki qilib? Albatta, bu qo'ylar meniki. Vashi, boqib kelyapman ularni. O, yaxshi, nimaga bu qishloqqa ko'chib keldingiz? Endi buni sababi ham bor-da, ikkita sababi bor. Birinchidan, siz bilan sizni obunachingizman, yashagim keldi-da shu qishlog'ingizda. Aha, to'g'ri qilibsiz, to'g'ri qilibsiz. Keyin o'zim qishlog'imdan ham haydab yuborishdi. Shuning uchun mashinaga ko'chib kelib, yangi uy qurib oldim. O, yaxshi, juda ham chotki uy ekan, kirib ko'rsam maylimi? Albatta, albatta. Xo'sh, mayli, qani kiraylikchi. Vau, uyning zo'rligini, vashi. Nomatta mazza qilib sakrasa bo'ladi. Hi hu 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 bo'ldi bo'ldi yosh bola bo'lmaymiz. Qani biz sunduqlarda? Sunduqlarda hech narsasi yo'q ekan bo'lmishni. Endi ko'chib keldim deyapti-yu. Xo'p, mayli, uy ham vashi chotki menga yoqdi. Xo'sh bo'lmish, vashi zo'r ekan, uyni ko'rib chiqdim. Vashi uddar uy quribsiz, shuncha anaqa qachon ko'chib keldingiz bu uyga? Bu joyga? Bu kecha ko'chib kelganman, shuning uchun u kecha ko'chib kelgan bo'lsangiz, vashi uy tez qurar ekansiz, qoya qoldim. Rahmatunda bo'lmish, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Bo'ldi. Bo'lmish kelgani vashi zo'r bo'pti do'stlar. Chunki boyga qarshi ikkalamiz kurashamiz u bilan. Bu yer yana nima bo'ldi? Qani-qani-qani boraylikchi. Xo'sh, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi, yaxshi. Siz nimaga betga ko'chib keldingiz? Men ko'chib kelganim yo'q. Men shu qishloqdan ishlaydigan odamlarni qidiryapman. U ishlaydigan odam? Men ishga kirsam bo'ladimi? Albatta, albatta. U yaxshi, unda qanaqa ish bor? U ishlar juda ham ko'p, lekin sizga qanaqa ish kerak? Ko'p, mana qanday ko'p pul topadiganmi yoki kamroq pul topadiganmi? Menimcha menga ko'p pul topadigan kerak, keyin o'zimga mos shunaqa. Unda sizga bunaqa bitta ishim bor. Hozir bitta jo'natma keladi. O'sha jo'natmani bizga olib kelib bersangiz, sizga ko'p pul beramiz. Yaxshi unda. Unda men borsam bo'ladimi? Albatta, albatta. Unda bu nima bo'ldi ekan? Sir bo'lmasa, sizdan so'rasam, mana bu narsa nima? Bu narsa yo'qolgan bo'yoq. Bo'yoq, mo'yqalamning, mo'yqalam. O'sha narsani o'g'irlab ketibdi. Shuni mashinani topgan odamga 6 stak izumrut va'da qilganmiz. 6 stak izumrut? Rostana? Mashinani topib kelsa 6 stak izumrut berasizlarmi? Albatta, albatta. Bu juda ham qimmatli narsa. Shuning uchun mashinani olib kelib berganga 3 stak, 6 stak izumrut beryapsiz. Unda yaxshi, men mana shu narsani qidirib ko'rsam bo'ladimi?
Rostdanmi? Bu o'g'rilar yomon bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lishingiz tavsiya qilardim. Mayli, mayli, boraman. Top kelsam ana 3 ta berasizlar, 6 ta berasizlarmi? Berasizlarmi? Albatta, albatta. Unda yaxshi, men narsalar berasizmi? Albatta, hozir senga narsalar beraman. Xo'sh, mana u kompasni olganda qidirishni boshla. Mayli, rahmat sizga. Endi borsam bo'ladimi? Albatta, lekin ehtiyot bo'ling, chunki o'g'rilar yomon bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, bilaman. Xo'sh, unda men qidirishni boshlayman. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Я не знаю, nima desam bo'ladi shunaqa. Men bilmayman o'g'rilar qayerdaligini. Mana o'rmonda ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Lekin biz bilmaymiz. To'g'rirog'i bitta qabriston bor, o'zi qabriston. Qabristonda yurish unchalik yaxshi emas. Yaxshi emas, to'g'ri. İşte juda ham ko'p narsalar bor. O'sh, bu yerda unchalik narsalar bo'lmasa kerak. Mana bitta qabr. Amal. Unda bitta buna bitta bo'lmaydi 100%, lekin bitta kim ham narsa yashirar edi. Lekin bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, mayli, endi qishlog'imiz u chekkalaridan qidiraylikchi, balki xudo xolisa chiqib qolar. Lekin zo'r bo'lardi, chiqib qolsa xursand bo'lib ketardim. Ana mashinani ham sotib olardik, keyin biznesimizni ham kuchaytirib yurardik. Xo'sh, davay. Demak, bu yerda o'sh lamat qilib qopdi. Mayli, bizga kerak emas unaqalar. Xo'sh, voy, bu to'g'risini aytsam-chi, bola, 3 soatdan beri mana shu narsani qidirib yuribman, lekin daray bo'lgan yo'matda tarvuzlar pishib yetilibdi. Xo'p, mayli, unda matta bunday chiqsa, bitta hech balo yo'q. Bitta hech narsa topilmayapti o'zi. Xo'sh, endi nima qilsam ekan? Uni topsam vashi qiyin bo'lsa, balki u taraflarga borarman, balki bilmadim o'zi. Xo'sh, inshaalloh topib qolarmiz. Davay. Xo'sh, demak, vashi charchab ketdim boru, lekin qattan topishni bilmayapman. U qishloqda turibman u. Bitta hech balo yo'q, balki suv tagidadir. Suv tagida bo'lishi mumkin, lekin o'sh, qaraylikchi. O'sh, ne, bu yerda hech narsa yo'q. Yo'q ekan bu yerda, do'stlar. Demak, bu yerda xo'sh, hech balo yo'q. Stop. Buni qaranglar, mana buni qaranglar. Stop, bu gilamga o'xshayapti, gilam. Jitellar. Buni kim qoldirib ketdi? Mayli. Jitellar qatta bo'lsa ham qoldirib ketishaveradi. Mayli, bu bu oddiy gilam ekan. Mana gilam bu. Stop. Oh my god. Do'stlar, bu qanaqasi mana shunaqa joyda topdik. Demak, davay. Qanaqadir sekretni bunkermi? Bunkerga o'xshayapti lekin. Qana ketdik. Xo'sh, qani bismillah rahmon rahim. Xo'sh, bitta narvonlar ham bor ekan. Bitta parkur. Parkurni yaxshi ko'raman. O'sha cho'tki bo'ladi parkur ham. Voy. Gilamni to'shab qo'ydik. Oho, yaxshi. Chiqib ketmasak bo'ldi, inshaalloh bo'ldi. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Menimcha buni bironta yosh bola qo'yib qo'ygan, gilam tashib yuboraylikchi. Qara, ana yonib ketdi. Xo'sh, bu yerda nima bor? Qani pastga tush. Bular meni jinni deb o'ylayaptimi? Nima bo'ladi? Pastga tushsam nima bo'lishini bilaman. Bilaman, o'laman. Har bir youtuber bilsa kerak, lavaga tushsa nima bo'lishdi. Menimcha buni qanaqadir yosh bola qo'yib ketgan. Shunga ham ishonib o'tiribmanmi? Qani endi orqaga qaytsam? Stop. To'xtanglar. Sinab ko'rsamikin, bizdan nima ketdi? Baribir spam bo'larmiz. Spam bo'lmaymizmi? Mayli. Bismillah rahmon rahim. Voy, o'ldim. Uy. Stop. Nima bo'ldi? Anatta lava turibdi. Bo'ldi, tushundim. Bitta qanaqadir joy. Bu qanaqadir labirint. Oh my god. Nasıl bir
Başka korkunç bir şey kitap var ya, kop karanlık. Çıktı çekerası yok yok şu kitap. Bir tupik. Uy, des, bir unçalı karanlık olmaz. Kırıp, kürsek. Hoş, stop. Kattan çıktı. Bu yaram bir de labirint olsa, labirint. Labirintin çok yaş görmeyim onu. Onu da bir de başka korkunçlu kedi yaptı. Korkunçlu kan kan kan. O bir de jelizeler. O bir yaram tupik. O zaman ne kadar yapmam bir de. O anu boyak. Mor kalan ne kılışı mümkün bir de bu. Lava nasıl çıkış yaptı. Yani bir de yol var mı ki ne? Bir yaram tupik. Bu oldu. Dostu bir de ketemem. Bette hiç narsa yok, hiç vaka yok. Elbette kanı çıkıştayım uyaş gerek. Stop. Ana şu joyu kırıp görsem mi ikən? Toxtayla. O eşik, eşik, eşik. Kanı açılma yaptı mı? Kanka stop, stop. Kanı açıl, açılı kol bul. O açtı, açtı. Sunduk, sunduk. Kanı, kanı karametre mi, karametre mi? Oh my god dostlar, buldu biz. Çotkan topta yeni bitten tez rast sürüşümüz kere. Uğurla gelip kalması, gelip kalması den. Yaşarken join kareyle ulardı. Kan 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 kan. Sürdük sürdük sürdük. Kan koç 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 koç. Oho. Oho ho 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 ho. Hoş dostlar, ben juda ham kursam bop kettim. Vaşe zor buldu. Kan endi davay bunda. Davay gazını bosamız. Kan kan kan. Davay. Onda bana o tog'amizga, tog'amiz deb ham bir bratga, mana bu bratga narsani topshiraman. Shu vasha xursand bo'lib ketyapman, buni ishlatib ko'rish kerakmi-kun? Amal. O, qalaysiz, yaxshimisiz? Albatta, nima xush yubladingmi? Albatta, mana qarang nima topganimni. O, juda ham zo'r. Qanday qilib? Hozir buni sizga tashib beraman, hozir mana olarsiz, mana bo'ldi. Hozir endi menga pulni bersiz. Hozir to'xtab tur. Mana aloqa. U yaxshi. Hozir yarmini berdim pulni. Ertaga ertaga buni yarmini beraman. U mayli, 3 stakka ham roziman. Kompisingizni berdim menimcha. Unda xayr, sog' bo'ling. Bo'pti, sog' bo'l. Bo'ldi. U yaxshi do'stlar, chotki. Vo! Bizda endi pullar bor do'stlar. Gap yo, endi biz boyimiz. Juda ham xursandman. Endi borib, endi o'zimizga kerakli narsalarni sotib olamiz. Xo'sh, unda davay do'stlar, gazini bosib, narsalarni sotib olamiz. Birinchi bo'lib anu odamdan nima derdi, mashinani sotib olamiz. U gap yo, mashina olishni juda ham orzu qiluvdim. Ammo eski mashina bunchalik yaxshi emas deydi. Buni siz vashcha chotki. Qani, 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 qani. O, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalaysan, mashinani olasanmi? Albatta olaman, albatta. Mana sizga pulni beraman. Mana to'xtanglar, o'zimizga joy olamiz. Va mana bu sizga. Ola qoling. Oh my god. Ay, ozgina yetmayapti. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir sizga beraman. Mana 64 ta. Bo'ldi, endi mashina seniki. Yaxshi kuningga ishlat. Bo'ldi. Rahmat. Bu endi bizda mashina bor, chotki. Vashche. Endi biz mazza qilib mashinani haydab, bunday qilib yurib, mazza qilib haydashimiz mumkin. O'zi buni bu yangi mashina ekan, lekin ishlatishdimchalik zo'r bilmayapman. Ha, mayli do'stlar, mashinaga qo'yib qo'ysak, yo'q, uyim tarafga qo'yib qo'yaymikan. Yaxshi bo'lardi lekin. Xo'sh. Lekin bunga ozgina o'rganishim kerak, ozgina. Lekin sekin haydayapman, chunki ehtiyotkorlik zarar qilmaydi. O porzlardan ham bitta o'tib ketaveramiz. Menimcha buni qishloqqa sig'dira olmasam kerak bu mashinani ham. Mayli, shu o'rtaga qo'yib qo'yaveray, bar hech kim olmaydi-yu baribir. Qani, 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 qani. Qani, bo'ldi. Qani. Vau, menga mashina yoqdi, lekin juda ham zo'r ekan. Xo'sh, unda yaxshi. Endi uyimizga borib mazza qilib damimizni olsak ham bo'ladi. Chunki bugun ko'p ish qildik, ko'p anaqa qildik, nima deysan bo'ladi. Ish qildik. Shuning uchun uyimizga kelib dam olishga haqlimiz-ku. To'g'ri. Xo'sh, unda ham unda mana shu yerda uxlab sizlar bilan xayrlashib olaman.
Xo'sh, unda do'stlar, videorolikimiz mana shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Agarda videorolikimizni mana shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, joningizda sog' bo'lsin. Kattakon rahmat sizlarga, Abdushi. Unda do'stlar, hammaga xayrli like bosib qo'yinglar. Albatta, kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Biz sizlar uchun harakat qilyapmiz. Unda do'stlar, hammaga xayr, sog' bo'linglar. Endi mana divanimda mazza qilib yotaman. Hammaga xayr do'stlar.